bu ishlarni zerikkandan yoki bekorchilikdan qilish kerak emas man misol uchun shu arzon tuvaylarni ishlataman shu tarelkasi bilan tuvaygi besh ming so'm turadi har uch to'rt kunda berishadi bir xillar kunora berishadi bu juda judayam noto'g'ri oziqalarni ko'p ham ishlatish mumkin assalomu alaykum qadrli do'stlar xudo xohlasa mana bahor ham yaqinlashib qoldi indiga bahorni birinchi kuni bu yil beshinchi martdan boshlab havolar ancha ochilib ketar ekan minus havo ko'rsatmayapti shu kunlarda obunachimiz eng ko'p beradigan savoli qachondan boshlab xonagullarimizni tvegini tuproqini almashtirsak bo'ladi qachondan boshlab xonagullarimizni kesib abreska qilsak bo'ladi yoki qachondan boshlab xonagullarimizni ko'paytirsak bo'ladi yana bitta juda ko'p beriladigan savoli qishdan keyin xonagullarimizga qachondan boshlab ozuqalarni berishimiz kerak va qaysi oziqadan boshlashimiz kerak bu hamma savollarga aniq javob albatta erta bahordan faqat shundaham telefonilardagi ob havoga qarab olasizlar yaqin 10-15 besh kunda minus havo ko'rsatmayotgan bo'lsa bemalol boshlasanglar bo'ladi ob havoga qaraganda 5. martdan bemalol boshlasak bo'ladi endi bu toshkentni ob havosi sizlar albatta o'zinglarni viloyatinglarni qarab olasizlar misol uchun xorazmda ozgincha kechroq bo'lsa vodiyda bizadan ancha vaxiroq vodiyda manimcha hozir ham qilsa bo'ladi shu uchun o'zinlarni ob havoiglarga qarab olasizlar nimaga o'zi men bu mavzuni gapiryapman shu joyini ham albatta tushuntirib berishim kerak qishda juda ko'p obunachilarimiz xona gullarini chirinka qilib ko'paytirishadi yoki kesib abrezka qilishadi yoki xona gullarini boshqa to'y boshqa tuproqlarga пересадка qilishadi keyin nimadir o'xshamagandan keyin telegram kanalimizga rasmini yuborib so'rashadi nimaga chirinka qilganimiz olib ketmayapti ildiz chiqarmayapti chirib ketyapti yoki пересадка qilgan gullarimizni holati o'zgarib ketdi barglari to'kilib ketdi yoki gullari bo'lsa gullarini to'kib yubordi shunga o'xshagan savollar mani javobim sababi chunki qish boshqa sababi yo'q man buni har doim aytaman bahor baribir bahor bahorni o'simliklar ham sezadi chunki bahor mana shu erta bahor o'simliklar uyg'onadigan payti eng kuchga to'ladigan payti xona gullarini bahorda immuniteti ham sog'lig'i ham kuchli bo'ladi va stresslarga moyilligi juda yam kam bo'ladi qishda bu ishlarni zerikkandan yoki bekorchilikdan qilish kerak emas ozgincha sabr qilish kerak nimagaligini man sizlarga hozir qisqacha tushuntirib beraman do'stlar kim bizarni kanalimizda mehmon bo'layotgan bo'lsa albatta obuna bo'linglar Masalan uchun biza ham juda ko'p xonagullarimizni gullarimizni tuvagini tuprog'ini almashtirishimiz kerak va xudo xolisi bu ishni 5 beshinchidan keyin boshlaymiz albatta sizlarga ham hammasini ko'rsatib beramiz birinchi o'rinda biz xlorofitumni mushkambarni va definbaxyani tuvagini tuprog'ini almashtirishimiz kerak xlorofitum bizda anchadan beri shu kichkina tuveyda o'tiribdi mana zich bo'lib ketgan ildizlari ham chiqib ketgan birinchi bo'lib biz o'zi shu ish bilan shug'ullanishimiz kerak va ahamiyat bersanglar xlorofitumni baglari ingichka bo'lib qoldi bu birinchidan yorug'lik yetishmasligidan ikkinchidan kichkina tugaydi anchadan beri o'tirib qolganiga definbaani bo'lsa biza noto'g'ri tuproq tanlaganmiz organika juda ham qo'shilib ketgan va shundan keyin ozgincha muammolar boshlanyapti o'zi bilsanglar kerak definbaa organikani yoqtirmaydi o'sha chirigan go'ng oddiy go'nglarni yoqtirmaydi dfinbaxani tuprog'i har doim torfdan yoki kokos substratidan bo'lishi kerak Shu ham esingizda tursin o'zi agar sizlarda sharoitingiz zo'r bo'lsa shu perisatkani, shu tuproq tuyini qishda ham almashtirsangiz al bo'ladi faqat sharoitingiz zo'r bo'lish kerak haroratingiz zo'r bo'lish kerak va qo'shimcha yorug'liklardan foydalanishingiz kerak o'zi qishda tuproqni alm almashtirganni tuyini almashtirganni zarar tomonlari juda ham ko'p eng zarar tomoni tuproqingiz har doim sovuq bo'lishi Misol uchun mana ekib qo'ydinglar baribir stol ustiga qo'yasizlar yoki kafel ustiga qo'yasizlar mramor ustiga qo'yasizlar tuprog'iglar har doim sovuq bo'lib turadi sovuq tuproqda ildiz yaxshi joylashmaydi ildiz yaxshi o'smaydi ildiz yaxshi yangi joyga ko'nikmaydi va keyin muammolar boshlanadi o'sha bak to'kilishi shalpayib qolishi nobud bo'lishi shunga o'xshagan muammolar shu uchun iloji boricha bu ishlarni bahorda ozgincha havoni ilib qolganda qilinglar ko'paytirishni kesish ham xuddi shu muammo tabiiy yorug'lik tabiiy issiqlik yetishmasa bu ishni qilmaganinglar ma'qul undan ko'ra qishda sizlar bahorda kerak bo'ladigan narsani olib qo'yinglar misol uchun mana tveylarni man misol uchun shu arzon tuveylarni ishlataman shu tarelkasi bilan tveyga besh ming so'm turadi juda judayam qimmat tuveylar bor man uchun ular kerak emas mana shu eng arzon juda judayam zo'r sifatli tuvey baribir tuveyni ishlatsak bir yil ishlatamiz ikki yil ishlatamiz uyda ham manimcha yomon turmaydi man misol uchun qimmat tuaylarni olmayman va albatta o'sha kerakli universal tuproqlarni perlitlarni kokos substratlarni vermuklitlarni qumlarni keramzitlarni olib qo'yinglar va bizaga albatta bahorda bir dona bo'lsa ham epin ektra kerak bo'ladi o'sha stressga qarshi va ildizlarni rivojlantirish uchun yintarni kislota kerak bo'ladi va albatta xonagullarimiz uchun oziqalar kerak bo'ladi undan ko'ra qishda işte shu ishlarni shu narsalarni g'amlab qo'yinglar va do'stlar xudo xohlasa beshinchi chisслlodan keyin xonagullarimizga oziqalarni ham berishni boshlaymiz sizlarga hammasini ko'rsatib tushuntirib beramiz va har doimdek sizlarga maslahat xonagullar uchun oziqalarni kamroq ishlatinglar me'yorlarini kamroq olinglar va oziqalarni to'g'ri beringlar o'sha aytganimdek erta bahordan to kechki kuzgacha har o'n o'n besh kunda bir marta ishlatsanglar yetadi qishda bo'lsa bir oyda bir marta ishlatinglar yoki umuman ishlatmanglar qishda ishlatmasa ham bo'ladi man buni nimaga aytyapman chunki juda ko'pchilik xonagullar gullari uchun oziqalarni har uch to'rt kunda berishadi bir xillar kunora berishadi bu juda yam noto'g'ri oziqalarni ko'p ham ishlatish mumkin emas biza misol uchun теплицаda gul yetishtirganimizda oziqalarni bir haftada bir marta beramiz va me'yorlarini ko'proq beramiz chunki bu теплица xona gullari uchun o'n o'n besh kunda bir marta berib me'yorlarini kamroq bersanglar shuni o'zi bemalol yetadi man sizlarga aytgandim erta bahorda xona gullari uchun eng zo'r oziqalar bu universal oziqalar misol uchun mana uchta 20, yoki 3 o'n 18, yoki mana 3 yigirma 25. eng asosiysi universal oziqa berishi kerak shu azot fosfor kaliy teng miqdorda bo'lgan oziqa bu oziqa xonagullarimizni har tomonlama rivojlantiradi o'sha işte, ildizini ham tepa qismini ham bizlada bahorda eng asosiy vazifa xonagullarimizni o'sishini majbur qilish o'sishini qo'zg'atish xonagullarimiz erta bahordan zo'r o'sishi kerak bu asosan shunaqa katta bargilar uchun juda yam muhim shu uchun birinchi o'rinda bizar universal oziqa ishlatishimiz kerak man nimaga sizlarga uchta yigirma uchta o'n sakkiz deyapman agar misol uchun artifakt sagrache oziqasini mabodo topolmasanglar shu uchta yigirma uchta o'n sakkizni ishlatinglar eng asosiysi universal oziqa bo'lsin lekin man sizlarga maslahat beraman artifakt sh oziqasini albatta topinglar shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar sizlarga hammasini tushuntirib berishadi sizlarni viloyatda qaterta bor qayerdan olsa bo'ladi o'zi telegram kanalimizga kirsanglar ham juda ko'p adreslar xudo xohlasa bor mana do'stlar shuni aytmoqchi edim xudo xohlasa oziqalar berishni ham boshlaymiz xudo xohlasa hamma oziqalar bizaga kerak bo'ladi lekin erta bahorda aytganimdek birinchi o'rinda biza shu oziqani berishimiz kerak agar misol uchun kimga oltitasini birdaniga sotib olish qiyin bo'layotgan bo'lsa bitta bitta sotib olsanglar ham bo'ladi mana shu bir donasi hozir o'rtacha yigirma ming so'm turadi bitta bitta sotib olsanglar ham bo'ladi hozir bizlarga eng asosiy kerak bo'ladigani shu uchta yigirma besh agar aytganimdek buni topa topolmasanglar o'rniga uchta yigirma uchta o'n sakkiz uchta o'n to'qqizni ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi mana do'stlar bugun sizlarga shuni gapirib bermoqchi edim albatta shoshilmanglar mana beshinchidan keyin ob havo yaxshi bo'ladi xudo xohlasa hammasini boshlaymiz va gullarimiz yil bo'yi chiroyli bo'ladi do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar bugun sizlar bilan bir suhbatlashdik